Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Navbatdagi navbatimiz, Xudo xolasa, bitish arafasida turibdi. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Chiroyli holatda chiqyapti. Полный lazerdan bo'ldi, Xudo xolasa, navesimiz. Ustunlari ham, xorlari ham, tepadagi firma-yu burchak gullargacha lazerda qilib berdik. Bu navesimiz 1 kvadrat metrini 500 ming so'mdan Samarqand viloyati mana shu Loyish tumani ekan, chetlarga olib kelib o'rnatdik. Ko'rishlaringiz mumkin, mana ustunlari. Ustunni ikkalovini 8 ga 4 dan bo'ladi. O'rtasi ham lazer mana. Burchak gullari nima deyapti, do'stlar? Bo'laveradimi? Chiroylimi? Xo'p, mana Lexanimizga zavodni o'zi bizga 15 yil kafolat beryapti Lexanga. Ertaga, Xudo xolasa, mana shu yerda chiroyli qilib yopib bitirib beramiz, Xudo xolasa. Xo'p, bizda naveslarni boshlanish narxi, do'stlar, 380 ming so'mdan boshlanadi. Ag'aga qarab ketaveradi, tepaga qarab.